Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Biz Shavot yo'lindamiz. Ko'na Shavot yo'l deb aytiladi. Bo'yrachi degan ko'chadamiz. Shu yerda namunali 200 kvadrat hovli joyimiz sotib olib qo'yildi. Ko'rib turganlaringizdek, yana tayyor ko'cha. Ko'na Shavot yo'li deb aytiladi. Yo'lni bo'yinda yana. Shu yerda namunali joylarimiz bor. Bog'cha, maktablarimiz ham yaqin bo'ladi. Ammo oqin like, подписаться bilan biz ham поддержка turinglar, yurtdoshlar, birgalikda yurib chiqamiz. Aldan ham bog'lar ham tushgan, yana ko'rib turganlaringizdek. Shu yerdagi uyimiz yana sotiladi. 200 kvadrat bo'ladi. Ko'cha eshiklarimiz yana demir eshik. Bismillahirrohmanirrohim. 3 xonasi bor. Xonalar ham отдельный отдельный. Bismillah. Oyoq telarimiz taxta pol bo'ladi. Chap qo'limizda yana ikki xona, bu yon tarafimizda yana bir xonasi bor. Birinchi yerdan tushuntirib boraveramiz. Hammamiz fonda отопления si bor. Shunday holatda yana uyimiz. Bu yon tarafda yana bir xonasi. Bu yerda gaz yo'q ekan, yurtdoshlar, oldindan aytib o'taylik. Aytmoqsizlarda. Bu yerda yana umonliklar qo'yilgan. Bu yerda bir xonasi yana. Hammamiz yana fonda konditsionerimiz bor yana. Yurtdoshlar qoladi yurtdoshlar. Endi o'zlari bilmaydi, juda ishlatiladi majlarni ikkisari qolmajamiz qoladi. Bu yerda sanuzelimiz yana. Ariston bor yana, yurt turganlaringizdek. Yon tarafda kuxnyasi. Kuxnyamiz ham yana shunday holatda. Bog' ham keng. Bog' tarafimiz. Shunday yana ko'rinishda. Yon tarafdan ham kirib qoladi poyni. Lokatsiyani yana bir eslatib o'tamiz. Shavot yo'li, Ko'na Shavot yo'li, yo'lni bo'yinda namunali joyimiz bor. Bo'yrachi degan ko'chada ekan yurtdoshlar. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizdagi bergan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Narxini keladigan bo'lsak 200 million so'm pul. Kim ma'qul bo'lsa, bemalol telefon olasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.